Alo, assalamu alaikum. Farida, hayırlısın. Telefonini koyma. Nega telefon qilyapsiz? Shon, seni juda sog'indim. Boshqa telefon qilmay. Siz tergan raqam bilan vaqtinchalik aloqa yo'q. Prosim izvinit, s nabrni nomerim apremini. Faridam, qaydasan aqlligim? Eshit dardim, chiroyligim. Seni yomon sog'indim. Sog'intirgan muhabbatim, sog'intirgan muhabbatim. Yolg'onlarga ishonibman. Bir kun kelib uchrashsak bevafa deb aytmagin. Ishon menga bunchalar nafrat bilan boqmagin. Qancha jazo bersang ham bevafa deb aytmagin. Azizim, seni yomon ko'raman, baxtlar tilab Farida.